Buyog'i keng. Xafa bo'lyapman man, keng buyog'i. Bo'ladi hayotda hamma. Hamma hozir Rossiyada urush, bu yoqda borchilik, yo'qchilik, hayotda bu sovuq bilan. Mana bu yerda aroq bor, qovun bor, osh bor, pomidor bor, qatiq bor, go'sht bor va pepsi bor mana. Mana Asalxonni arog'i bor. Keng turing ey. Keng, xafa bo'lyapman, iltimos. Kiring qani. Xafa bo'lyapman ey. Kiring, kiring, kiring. Haydang. Haydang ey. Ey, to'rga o'ting ha, ey, shu yoqqa o'ting ha. O'ting, o'tiring. Shu yerga o'tiring. Shu yerga o'tiring ey. Ey. Mayli, o'zingiz bilasiz.